30 aprel. Mana, yana bitta klientimizga, YouTubedan kuzatib keladigan klientimizga shunaqa chiroyli komplektlarimizdan qilib beryapmiz. Качество lari zo'r. Bu modelimizni shundoq ham ko'rinib turibdi, uch qavat shishadan iborat. Ranglari ham tiniq kelgan. Uni yoniga mana bunaqa chiroyli, mana bu nima deyapti, mana bunaqa печёнка larimizdan qilib beryapmiz. Bular ham скидка ga tushgan. Xolajon, yoqdimi uyingizga? Judayam yoqdi, judayam chiroyli. Rahmat. Man qizim, xudo xohlasa, hajlardan kelganda mehmon kutadi shu idishlar bilan. Inshaalloh, Qizim xudo xohlasa. Sizlarni ham duo qiladi. Amin, aytganingiz Hammalarga kelsin. Hajlarga borib, hojoni bu hoji ota bo'lib kelishliklarini nasib etsin. Amin. Ularni topganlaringlar yaxshi kunlaringlarga, yaxshi to'ylaringlarga orttirganlaringlar hajlik umrligi nasib etsin. Ilohim, aytganingiz kelsin. Amin, aytganingiz kelsin. Sizlar ham yaxshi kuninglarda ishlatinglar. Doimo Bogema 002 shunaqa chiroyli kuninglarda, xonadoninglarda Bogemamiz xizmatda bo'lsin. Amin, aytganingiz kelsin. Sizlar ham kelib, shunaqa chiroyli modellarimizni скидка narxida xarid qilib olinglar.